Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Jumhuriyatlik mustaqil Osiyo bugun gazetasining o'qirmonlari. Bahar faslining kelishi bilan eng go'zal bayramlarimizning biri 8-mart xalqaro xonim-qizlar kuni nishonlanadi. Aynan shu ma'rifa munosabati bilan barliq nuroniy onalarni, xonim-qizlarni gazetamiz sahroti ham minglagan gazetalarimiz nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarga salomatlik, xotirjamlik, baxt-saodat va shaxsiy ham jamiyatlik faoliyatlaringizda qutlar tilaymiz. Shundoqla mazkur oyning 11-chi kuni xosiyatlik Ramzan oyi boshlandi. Roza tutmoqchi bo'layotgan barliq teletomoshabinlarimizning niyatlari qabul bo'lg'ay. Xosiyatlik Ramzan oyi muborak bo'lsin. Endi gazetamizning navbatdagi 7 mart 7 sonda berilgan maqola va materiallar bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Bugungi kuningizlar xayrli bo'lsin. Gazetamizning bosh sahifasida Olmaota shahrida Qozog'iston xalqi assambleyasi endiki oqsoqollar kengashining uyushtirishi bilan qozoq xalqining milliy o'yini to'g'izqumaloq bo'yicha o'tgan musobaqa haqida xabardor bo'la olasizlar. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, 11 mart kuni xosiyatli Ramzan oyi boshlandi. Aynan shunga bog'liq gazetamiz sahifasida siz roza tutishga tayyormi? Saylovchilik materialimizda roza tutish va namoz vaqtining kechisi ham bir qancha qoidalari bilan tanisha olasizlar. Gazetamizning axborotlik sahifasida 8 mart xonim-qizlar bayramiga bog'liq o'tkazilgan marosimlar, ya'ni Talg'ir nokasining Besag'ach yezidiki nuroniy onlarga bag'ishlangan tantana, Amgash qozoq nokisi Qaynazar yezidida o'tgan xonim-qizlar bayrami, ham rus tilida Yerkan shahrida o'tgan Teplyy atmosferi praznika, saylovchilik chora tadbir, Olmaotadagi rassom xonim-qizlarning kuch ulan amliq ko'rgazmasi, shundoqla yigit boshlarning faoliyatlaridan Avis nokisida uzoq yillar bosh yigit bishi bo'lgan Burxondin Tojdinovga ko'rsatilgan hurmat, Medev nokisidagi yoshlarning uchrashishlari, sport sohasi bo'yicha Zaytnam Davlatovaning Akavka, Gezek, İlham ve İslam Osmanovlarning utuqları, sportning basketbol turidan o'tgan xayrxohlik musobaqa haqidagi maqola diqqatga sazovor. Gazetamizning bosh muharriri, yozuvchi Telman Nurahunovning qalamiga mansub jamiyatning asosiy mustahkam bo'lsin. Sarlavhlik maqolasida Turksib nokiyasiga qarashliq Ala Sultan jamiyatlik birlashmasining raisi, mazkur nokiyaning bosh yigit beshi Sultan Tursunoğlu Israfilovning Olmaota shahrida o'tgan dunyo yuzlik davlatlik emas tashkilotlar kunida erishgan mukofoti haqida xabardor qiladi. Amgash qozoq nokisi bo'yicha maxsus muxbirimiz shoira Tashkul Iziyarova meditsina fanlarining nomisti kardiolog doktor Muhabbatxon Jalilqizi To'xtasunovaga bag'ishlangan Oltin uzukka yoqut ko'z nomliq maqolasida uning hayot faoliyati haqida bayon qiladi. Gazetamizning turoqlik muallifining biri filologiya fanlarining doktori professor Olimjon Tilvoldining Olmaota shahri Do'stlik uyida o'tgan Jo'chi ulusi va uning Chag'atay ulusi tarixidagi roli mavsudki xalqaro dug'lak ustalar haqida tarixqa yangicha ko'zqarash nomliq maqolasida xabarlansa, yana bir turoqlik muallifimiz Xurshida Mizimova orzusiga yetgan Orzigul saylovchilik maqolasida meditsina xodimi Yarkan shahridagi farzandxonaning akusheri Orzigul Iminovaning hayot yo'lidan sir chekadi. Ixtiyoriy muxbirlarimizning biri Buyunur Nizomdin qizi Amgash qozoq nokisiga qarashliq Ovat yessi xonim qizlar kengashining raisi Tursunay Abdullayeva haqida u jamiyatlik ishlarining qaynimida saylovchilik maqolasidan vaqt bo'la olasizlar. Gazetamizning adabiyot sahifasida Qozog'iston xalq yozuvchisi Ziyo Samadiyning Bir tal papirus nomliq poyestini e'lon qilgan edik. Gazetamizning bu sonida mazkur asarning davomini o'qalaysizlar. O'qirmonlarga yaxshi ma'lum, tahriratimiz milliy adabiyotimizga alohida ko'ngil bo'lib, yosh ijodkorlarning yangi asarlari bilan davomli tanishtirib kelmoqda. Havaskar qalam sohiblari Mehrgul Abduqodirova ham Dilinur Umarovaning ijodidan bir top she'rlari gazetamizning adabiy sahifasida e'lon qilindi. Gazetamizning rus tilli sahifasida
Uyghur nakisi Çonji Yistin ixtiyari muhbirlerimizden biri Dmitri Şerbakov'nun kalemige mensup Silin Duhum Jenşin'a serlevkilik makalısıda Naka bolsumu ömürge berdaşlık berip tikinçilik hizmeti de şoğullangan Mervanem Elayvan'ın hayat yoludun sır çekidu. Yistimizden ahırki sahipsi de Xalqimiz medeniyetigi bağlıq Uyghur urup adetleri kitabıdın ilingan Böşük hem sama usulü hakkıdaki məlumatla dikkat kısaza ver. Hürmetlik dili tamaşı billa. Şunun bilen bu əbdədə nəşir kılıngan gizimizgə bolgan abzor ayaqlaşdı. Efirda silab bilen bolgan Aziya bugün gizinin muhbiri qolda şəmşdinir. Yenib görüşkicə salamet bolaylı. Aziya bugün gizdi və Qadem TV televiziyası daim silab bilen billa.